Uchquduq tumanidamiz. Navoiy viloyatining ushbu tumani 1982-yilda tashkil topgan. Aslida uning tarixi esa o'tgan asrning 50-yillari oxiriga to'g'ri keladi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, aynan ana o'sha yillarda geologik qidiruv ishlari natijasida bu yerda oltin, uran kabi qimmatbaho metallar qazib olingan va konchilar uchun bir qo'nalg'a vazifasini o'tovchi qo'rg'oncha sifatida bunyod etilgan. Bugun esa Uchquduq tumani butunlay o'zgardi. Yangilanish sari yuz tutmoqda. Uchquduqlarning esa bugungi kunlardan shukronalik tillarida zohir. Aynan konstitutsiyamizga o'zgartirishlar, qo'shimchalar kiritilayotgan bir paytda, referendum oldidan o'tkazilayotgan tadbirlarda ham buni anglashimiz qiyin emas. Bugungi ko'rsatuvimiz Uchquduq tumanidan tayyorlanmoqda. Biz dastlab uchquduqlarning bugungi kundan roziligiga yo'rilgan fikrlarini e'tiboringizga havola etamiz. Men O'zbekiston Respublikasining tumasiman. Men bu yerda tug'ilganimdan maqtanaman. Және менің осы жақын арада тойым болып өтті. Ол тойымда Қазақстан Республикасынан ата-анам, жақын туған-туысқандарым келіп қатынасты. Және біздің әдет-ғұрыптарымыз, салт-дәстүрлерімізді көріп, олардың сондай қызықты салт-дәстүрлерімізге. Өйткені бұл Қазақстан Республикасында өте азайып кеткен біздің жаңағы әдет-ғұрыптарымыз, салт-дәстүрлеріміз. Мен Навой кон-металлургия комбинатында істеймін, және мен бұл жерде жасағанымнан Өзбекстан Республикасында туылғаныммен мақтанамын. Бүгін Өзбекстанда яшайотган 130-дан артық түрлі милләт ва илат вакиллары сингәре, мен хам шу жона-жон өлкәне, киндік қаным төкілген муқаддас гүшәне, сүйік ва бүйік ватаным деп біләмін. Сабабы мен шу муқаддас тупрақта kamolga yetdim, o'qidim. O'zim sevgan kasbda 30 yildan beri faoliyat olib boryapman. O'z ona tilimda ijob qilaman. Farzandlarim, nevaralarim ham shu nurli koshonani muqaddas biladi. Negaki ular ham o'z ona tillarida ta'lim olishyapti. O'z urf-odat, an'analar va qadriyatlarini bezavol o'rganishlari uchun bu yerda barcha shart-sharoitlar va imkoniyatlar yaratib berilgan. O'g'lim dunyo oltin ishlab chiqaruvchi korxonalarining kuchli o'ntaligidan o'rin egallagan Navoiy kon-metallurgiya kombinati 3-chi sonli gidro metallurgiya zavodida ishlaydi. Bu yerda o'ziga o'xshagan yosh mutaxassislar Germaniyaning Engineering Dabirsik korxonasi bilan O'zbekiston hamkorligida barpo etilgan dunyoda boshqa analogi uchramaydigan sexda faoliyat yuritadi. Bugun yosh-yosh mutaxassislar ana shu sexdagi eng zamonaviy asbob-uskunalarni mustaqil boshqarmoqdalar. Bundan mening ona yuragim osmon qadar yuksaladi. Hurmatli prezidentimizning o'tgan yil noyabr oyida Navoiy viloyatiga tashrifi doirasida 2023-yilni Navoiyda uchquduqliklar yili deb e'lon qildilar. Prezident tashrifi doirasidagi loyihalar qatorida Uchquduq tumani markazini issiqlik tizimini ta'mirlash, ichimlik suv quvurlarini tortish ishlariga juda ko'plab mablag'lar ajratilgani barcha uchquduqliklarni behad quvontirdi. Aytish joiz bo'lsa, so'nggi yillarda Uchquduq markazi tanib bo'lmas darajada o'zgarmoqda. Yangidan yangi bino va inshootlar, savdo va maishiy majmualar qad rostlayapti. Ravon yo'llar barpo etilmoqda. Birgina 2022-2023 yillarda tuman markazida 30dan ortiq ko'p qavatli uylarning barpo etilayotgani uchquduqliklarning, ayniqsa yosh oilalarning uy-joyga bo'lgan ehtiyojini to'la qondiradi. Bu ham yangilanayotgan konstitutsiyamizning tegishli moddalariga hamohang ezgu ishdir. Senda cho'lligini unutadi cho'l. Ko'ksingdan jannatga ochiladi yo'l. Bu erkin zamonda doim omon bo'l. Orzusi osmonni tutgan uchquduq, qo'llari yulduzga yetgan uchquduq. Yangilanayotgan uchquduq. Bu tashminni qo'llash uchun yetarlicha asos bor. Birgina tumanda qurilish va bunyodkorlik ishlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 4-5 yil oldin bu yerga kelgan kishi o'zgarishlar oldida hayratini yashira olmaydi. Uchquduq ko'chalari bundan 10 yillar oldin tor buni ustiga yo'l atrofida tartibsiz qurilgan binolar, avtomashinalar va aholi harakati uchun ancha noqulaylik tug'dirardi. Bugun kun ora turli ijtimoiy soha obyektlari, ko'rkam turar joy uylari, madaniy-ma'rifiy inshootlarning qurilib foydalanishga topshirilayotganligi go'yoki uzukka ko'z qo'ygandek sizda taassurot qoldiradi. Raqamlar fikrimizga dalil.
Tumanda 14 ta mahalla va ovul mavjud. 2017-2022 yillarda 9 ta mahalla va ovulda 116 milliard 471 undan 4 million so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari bajarildi. 7 ta maktab binosi, 9 ta maktabgacha ta'lim binosi, 6 ta mahalla binolarida rekonstruksiya va mukammal ta'mirlash ishlari bajarildi. 32.3 km ichimlik suv tarmoqlari ta'mirlandi. 40.8 km ichki xo'jalik yo'llari, 16 km piyodalar yo'lagi barpo etildi. 172 dona tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. 141.6 km elektr tarmoqlari tortildi. 960 ta tayanch ustunlari almashtirilib, 16 dona transformatorlar yangilandi. Avvallari yiliga 200 metr ya 600 metr juda ko'p borsa 1200 metr yo'llar ta'mirlanadi. Bularni ham 50-60 foizi shag'al yo'llar bo'lar edi. Va undan tashqari aholi ichida o'sha joylashgan aholi uchun xizmat qiladigan tuproq yo'llarini moliyalashtirishga qaratib bo'lmas edi o'sha balansi mavjud bo'lmaganligi uchun. Aynan mana shu obod qishloq dasturida Uzunquduq ovul fuqaro yig'iniga qarashli Buzoqboy ovulida 2,5 km yo'llar yangidan barpo qilindi. Tuman markazimizda yana 1,5 milliard mablag'lar hisobiga 15 tona ya'ni yashil gilamli bolalar maydonchalari qurilib, mana shu ko'p qavatli uylardagi jajji farzandlarimizga topshirildi. Markaziy ko'chamizning uzunligi 3,5 km, shundan 2021-2022 yillarda jami 8 milliard 30 million so'm mablag'lar hisobiga 2,5 km qismi rekonstruksiya qilib, xalqimizga topshirildi. 5 km yomg'ir suvlarini qochiradigan temir beton latoklar o'rnatildi. 2,5 km uzunlikda piyodalar yo'lagi va 1,5 km uzunlikda velosiped harakatlanadigan yo'laklar yangidan barpo qilindi va 80 dona tungi yoritish chiroqlari o'rnatilib, 1 dona svetoforimiz 4 taga ko'paydi va bu ham bo'lsa transport harakatini piyodalar yo'lagi bilan kesishgan joylarni tartibga solishga xizmat qilib kelmoqda. Aytish kerakki, aholining kayfiyatiga bevosita ta'sir qiluvchi omillar, ya'ni elektr energiyasi, tabiiy gaz, ichimlik suvi hamda yo'l infratuzilmasini yaxshilash borasida Uchquduqda ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Xususan, birgina yo'l sozlik sohasining o'zida tumandagi 7 ta obyektda jami 25 milliard so'mlik ishlar reja qilingan. Tumanimizda mavjud bo'lgan yo'l o'tkazgich 600 million so'm mablag'lar hisobiga ta'mirlanishi, ya'ni o'sha o'tuvchi filtrlari yangisiga almashtirilib, aholimizga topshirildi. Chalqar ovul fuqarolar yig'inida va Uzunquduq ovul fuqarolar yig'indagi aholiga boruvchi elektr liniyalaridagi tayanchli apparatlar yangisiga almashtirildi. 2 dona transformatorlar eskilari qo'shimcha ravishda yangidan o'rnatib berishga erishildi. Bundan tashqari tumanimizda 2 ta manbadan ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Bittasi Amudaryo o'zandan keladigan suv quvurlari orqali Zarafshon shahri orqali kirib keladigan suv bo'lsa, bu sutkasiga 21 ming kubni tashkil qiladi. Mingbuloq suv omboridan 70 km suv quvurlari orqali esa sutkasiga 9 ming kub, jami 30 ming kub suv yetkazib beriladi aholimizga. Mana shu 70 km qismida ham 48 dastur doirasida 7.2 km qismi bugundan 19 milliard mablag'lar hisobiga o'rnatilgan tadbirda pudrat tashkiloti tomonidan pudratchisi aniqlanib, bugungi kunda 2.1 km qismi almashtirish ishlari jarayonlari davom etmoqda. Eski kasalxonani yangidan modernizatsiya qilishga 47 milliard mablag'lar yo'naltirilib, bugungi kunda loyiha ishlari amalga oshirilmoqda. Biz o'ylaymiz, mana shu prezidentimizda qilgan siyosatlarida belgilangan muddatlarda sifatli topshiriq xalqimiz oldida yuzimiz yorug' bo'ladi deb o'ylayman. Xalqimiz suv yetib borgan joy obod bo'ladi deydi. Chindan ham shunday. Uchquduqda toza ichimlik suvi masalasi uzoq yillar davomida muammo bo'lib, bu hol haqli e'tirozlarga sabab bo'lib kelgan. Prezidentimiz viloyatga qilgan tashriflari chog'ida hudud aholisi bilan muloqot qilib, muammolarini eshitdi. Xalqning taklifi bilan Uchquduqqa toza ichimlik suvi uzluksiz yetib keladigan bo'ldi. Bu uchun davlat byudjetidan 100 million dollar miqdorda sarmoya ajratildi. Hozir markazdan qariyb 90 km uzoqlikdagi Mingbuloq ovuli hududida ichimlik suv quvurlarini tortish ishlari boshlab yuborilgan. Халықтың көп уақыттан бері аңсап қол жеткізе алмай жүрген тұрмыстық қиыншылықтардың бірі ішімдік су мәселесі шешудегі президенттің тапсырмасы менен алып баратқан жұмыстардың куәсі болып тұрмыз. Өткен жылы ноябрь айында Навайы облысына келген өзінің сапарында халықтың ішімдік суға болған талабын президентке жеткізіп, бұл мәселеде шешуде жәрдем беруді сұраған болатынмын. Міне бүгін бұл су құбырын тарту үшін 19 миллиард сом мемлекет тарапынан бөлінген екен. Жұрт басымыздың
айтқан сөзі менен қылған істерінде уақытылық орындалатынына біз көзімізді жеткердік. Міне менің тәкліп бергеніме үш ай болған жоқ. Сол тәкліптің бойынша қылынатқан істердің бүгін айғағын көріп тұрмыз. Енді çölde burun budan bir 80-ci yıllarda ötken qasırda qurulğan 390 şahra kündən künə yıldan yılğa ülkeyib bara jatır. Ol vaqtda qurulğan barlıq kommunal tarmaqların barlığı 30 min xalq yaşaytın jağ qalağa moni qalağa beyimdelgen bolatın. Biraq jağa sorundarının aşılığı, jağa önerkasiplerdin aşılığı, жаңа ісбілармандардың объекттердің ашылуы халықтың санын көбейтуде. Қазір Құлық қаласында 40 мыңға жақын халық жасайды. Міне осыған ішімдік суға болған ықтияжды қандыру үшін алып баратқан жұмыстар президентіміздің ақадал саясаты арқасында алып барылып жатыр. Мәлімки, жамиятның иқтисодий негізі бош қамусымыздың 65-ші, 66-ші, 67-ші, 68-ші моддаларда ifodalangan. Ushbu 4 ta modda davlatimizda tadbirkorlik sohasining davlat himoyasida ekanligi, mulk huquqi daxlsiz ekanligi konstitutsiya bilan kafolatlangan. So'nggi yillarda sohaga qaratilgan e'tibor, yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhiti sababli Uchquduqda ham tadbirkorlik anchayin rivojlandi. Yurtimizda kichik biznes, tadbirkorlik subyektlariga oxirgi 5 yilda yaratilgan imkoniyatlar misli ko'rilmagan darajalarda o'zini natijasini berayotganini butun dunyo tan olib, buni e'tirof etmoqda. Ushbu ko'rsatkichlarni biz viloyat markazidan 300 km uzoqligida bo'lgan Uchquduq tumanimiz misolida ham barchamiz shohida bo'lib turibmiz. Kichik biznes subyektlarining soni 5 barobarga oshdi. Buning natijasida aholi jon boshiga sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish 609 million so'mga, ya'ni 2.5 barobarga oshdi 5 yilga nisbatan. Xuddi shunday, aholi jon boshiga xizmat ko'rsatish hajmi 2 barobarga oshdi, ya'ni 607 million so'mdan to'g'ri kelyapti. Qishloq xo'jalik mahsulotlari ishlab chiqarish esa aholi jon boshiga 2.5%ga yaqinni tashkil etmoqda, ya'ni 709 million so'mni tashkil etyapti. Bundan ko'rinib turibdiki, qishloq xo'jaligi Uchquduq tumanimizning geografik joylashuv nuqtai nazaridan asosiy driver yo'nalishi qilib belgilangan. Yangi institut, ya'ni hokim yordamchilari institutlari orqali aholi bandligini ta'minlashda ustuvor yo'nalish sifatida tadbirkorlik yo'nalishi alohida yo'nalish sifatida biz yo'l xaritalarini belgilab olganmiz. Shu nuqtai nazaridan birgina 2022 yil bo'yicha sarhisob qiladigan bo'lsak, har bir oila tadbirkor davlat dasturi doirasida hokim yordamchilarining ijobiy tavsiyasi asosida 15.5 milliarddan oshiq kredit mablag'lari imtiyozli ravishda tadbirkorlarimizga va kichik tadbirkorlik subyektlariga ajratib berildi. Bundan tashqari, xizmat ko'rsatish va servis yo'nalishini rivojlantirish bo'yicha 5.5 milliarddan oshiq kredit mablag'larimiz Milliy bankimiz tomonidan tadbirkorlarimizga ajratib berildi. Natijada 200dan oshiq yangi ish o'rinlari aynan xizmat ko'rsatish yo'nalishida yaratildi. Bundan tashqari tijorat banklarimiz tomonidan kichik biznesni qo'llab-quvvatlash uchun 18 milliarddan oshiq, jami 40 milliardga yaqin bir yil ichida kichik biznesni rivojlantirish uchun kredit mablag'lari yo'naltirildi. Qurilish materiallarini ishlab chiqarish yo'nalishi asosiy driver soha sifatida belgilab berilgan. Buning sababi bejizga emas. 10dan ortiq karyerlarda aniq xorijiy investitsiya ishtirokida korxonalarimiz tashkil qilingan. Birgina misol qilib, Billur Quartz, Navoiy Quartz xo'p, Juma bobo 2020 korxonalarimiz tomonidan bugungi kunda kvarts toshlarini qayta ishlash, g'ish ishlab chiqarish, kalin toshlarini qayta ishlab chiqarish bo'yicha istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihalarni amalga oshirish natijasida aynan ushbu yo'nalishda 100dan ortiq ish o'rinlari, yangi ish o'rinlari yaratilgan. Yaratilgan yangi ish o'rinlarida asosan ayollar daftari, yoshlar daftariga tushgan fuqarolarimizning bandligini ta'minlash bo'yicha ustuvor vazifa qilib qarab berilgan. Bundan tashqari Uchquduq tumanimiz geografik joylashuv nuqtai nazaridan qishloq xo'jalik yo'nalishiga ixtisoslashganligini inobatga oladigan bo'lsak, tumanimiz aholisi bugungi kunga qadar faqatgina an'anaviy usulda chorva mol bo'stonlarini boqish reja qilib belgilangan aholi shu asosida kunimiz o'tadi deb yurgan bo'lishiga qaramasdan bugungi kunda mana tadbirkorlarimizga yaratib berilgan imkoniyatlar, ya'ni xorijiy kredit liniyalari ajratilishi, chetdan naslli mollarni olib kelish evaziga hududimizda naslli chorva mol bo'stonini ko'paytirish bo'yicha ham qator islohotlar amalga oshirilyapti. Birgina Temurbek Fayz fermer xo'jaligimiz
Rossiyadan 100 bin dolar mablag'i evaziga boshlanishiga 100 boshdan oshiq kichik mayda shoxli va yirik shoxli mollarni olib kelib ko'paytirib, o'zini samarasini sezgani barobarida mana keyingi yilga 2023 joriy yilda Darxon toqa fermer xo'jaligimizga ham 100 ming dollarga yaqin kredit mablag'lari ajratildi mikrokredit bankimiz tomonidan. Bu tadbirkorimiz ham Qozog'istondan, Qirg'izistondan nasli qo'ylarni olib kelish bo'yicha shartnomalarni imzolab, mana ikkinchi choragini boshi bilan iyun oylari bilan xudo xolasa loyihalarimiz ishga tushishi rejalashtirganmiz. Bundan tashqari investitsiya dasturi doirasida 71 dan ortiq loyihalarni amalga oshirish rejalashtirganmiz. Xizmat sanoat ko'rsatish yo'nalishida tub islohotlarni amalga oshirib, qarorlarni ijrosini Uchquduq tumani misolida biz tashkil qilib berib, o'zimizni so'zimizni tadbirkorlarimiz yaratgan ish o'rinlari misolida aytamiz deb ishontirsak bo'ladi. Uchquduq sanoatlashgan tuman bo'lganligi sababli hududning iqtisodiy drayveri servis va xizmat ko'rsatish yo'nalishi hisoblanadi. Shu bois bu yerda mehmonxona xizmati, umumiy ovqatlanish va savdo kabi tarmoqlar yaxshi rivojlangan. Yangidan qurilayotgan mana bunday muhtasham savdo majmualari esa aholiga qulaylik yaratish barobarida shahar infratuzilmasiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi albatta. Avvallari Uchquduqimiz shahrida bunaqa marketlar yo'q edi. Bu marketimizda ancha qulayliklar shu Uchquduq shahrida shunday marketlar qurilayotganidan juda ham xursandmiz. Aholi uchun juda ham sharoitlar yaratib berilyapti. Mana kelasiz, xohlagan narsangizni shu marketdan topishingiz mumkin. Ham arzon narxda, ham sifatli. Hamma narsalar yetarli. Bozorga tushganingizda ham goh narsani topardingiz, goh ham topmardingiz. Shunday marketlarda hamma narsa bor. Hozir kirasiz, hamma rastalarda hamma narsamiz bor. Ishlovchilar ko'pisi kech qaytadi. Masalan, tunu kun xizmatingizda shu marketlar. Shu uchun qulaylik tomonlari juda ham ko'p aholi uchun bu marketlarimizda. E'tiborlisi, bu kabi savdo majmualarining bunyod bo'lishi natijasida ko'plab yoshlar va xotin-qizlarning bandligi ta'minlanmoqda. Shu yerga kirganimga 2 oycha bo'lib qoldi. Bu yerda sharoitlarimiz juda zo'r. Bizdan xalqimizning dasturxoniga arzon narxda mahsulotlarimiz yetib boryapti. Xalqimiz bizdan juda ham minnatdor. Bu yerda 20 ga yaqin kishi ishlaymiz. Ishchi xodimlarimiz ham ishlaridan mamnun. Shu korxonani ochib, shuncha ishchilarni ish bilan ta'minlagan uchun biz xodimlar kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shuningdek, aholining talabidan kelib chiqqan holda mebel sozlik sanoati ham rivojlanyapti. Misol uchun, mana bu mebel sexida mijozlarning buyurtmasiga ko'ra mahsulot ishlab chiqariladi. Bu yerda 5 nafar yoshning bandligi ta'minlangan. Tuman investitsiya dasturi asosida 270 million kredit oldik. Kreditni olishdan maqsad mebel ishlab chiqarish faoliyatimizni yo'lga qo'yish edi. 270 million so'mga biz o'zimizni mana uskunamizni olib keldik. Ichkarida yana boshqa xil uskunalarimiz bor. Hozirgi kunda 20 ga yaqin mebel turlarini ishlab chiqaramiz. Firmamizda 10 taga yaqin ishchi ishlaydi. Ish boshqaruvchimiz, undan boshqa yana ishsizlarni ham ya'ni bir 4ta 5tagacha ishsizlarni ham ta'minlaganmiz. Qolgan ishchilarimiz ham davlat ishida, ham ishdan tashqari ham kelib faoliyatini bizani sexda ham yuritadi. Bizning seximiz 2-chi sektorda joylashgan. Sektorimiz rahbari hokimiyat tomonidan bizni qo'llab-quvvatlaganlar uchun ishchi o'rinlayotib faoliyatimizga yo'l qo'yib oldik. Hozir endi yana 2 xil kattaroq loyiha bo'yicha ishlayapmiz. Ya'ni oynaga ishlov berish hamda uy-makorlik mebelini ishlab chiqarish ustida ish olib boryapmiz. U uchun biz hozir kreditga hujjatlarimizni tahlilimiz. Nasib bo'lsa yana yilning o'rtalariga qarab 1,5 milliard kredit ajratilishini hisobiga biz yana 2ta yangi texnologiya kirgizamiz va yanada ishchi o'rinlarini ko'paytiramiz. Barchaga yonki, Uchquduq sanoatlashgan tuman. Bu yerda Shimoliy kon boshqarmasiga qarashli ishlab chiqarish korxonalari faoliyat ko'rsatadi. Bugun korxona zamon bilan hamnafas yangilanib bormoqda. Ko'plab ixtiro va ratsionalizatorlik loyihalari mahalliy mutaxassislar tashabbusi bilan amalga oshirilmoqda. Xususan, o'tgan yillar davomida ular tomonidan 10 dan ortiq ishlanmalar uchun turli mamlakatlarning patentlari qo'lga kiritildi. Ularning 3 tasi bugungi kunda ishlab chiqarishga joriy etilib, ko'rilgan sof foyda 600 milliard so'mdan ortgan. Ana shu loyihalar orasida sharqiy ochiq usulda qazib olish konidagi ekskavatorlarni ko'chirib o'tish qurilmasi birinchilardan bo'lib, Shimoliy kon boshqarmasi tasarrufidagi sharqiy konida muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazildi. Shimoliy kon boshqarmasi ta'mirlash sexida mana shu qurilma deyarli yangi materiallardan foydalanmasdan ishlab chiqarildi. Bugungi tekshirish ishlarimiz shuni ko'rsatdiki, ko'chirishga bo'lgan vaqt 4 baravargacha qisqaryapti.
Mutaxassislarning aytishicha, ilgari konda ishlovchi ekskavatorlarni bir nuqtadan boshqasiga ko'chirish ortiqcha vaqt va mablag' talab qilgan. Endilikda bu ixtiro orqali ana shu muammo bartaraf etildi. Gidravlik ekskavatorlar o'z holi bilan yurganida bir soatda 450 metr masofaga ko'char edi. Bizning qurilmamiz yordamida harakatlanganda esa 10 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'tadi. Ikkinchi foydali jihati uning harakatlanish qismlariga umuman zarar yetkazilmaydi. Uchinchi jihati bu ekskavator o'z holicha harakatlanganda bir soatga o'rtacha 60 litrdan ortiq dizel yoqilg'isi sarflanadi. Bizning qurilmamiz yordamida harakatlanganda esa faqat avtosamosvalning yoqilg'isi sarflanadi. Bu bir soatda 20 litr sarflaydi. Bir yilda yoqilg'ini tejash orqali 5 milliard so'm iqtisodiy samaradorlikka erishiladi. Ma'lumki, ulkan sanoat korxonalari va iqtisodiy tarmoqlari faoliyati elektr energiyasi bilan chambarchas bog'liq. Energiya resurslariga dunyo miqyosida talab ortayotgan bugungi davr Navoiykon metallurgiya kombinati, Shimoliy kon boshqarmasida ham energiya tejamkorligiga erishni taqozo etmoqda. Shu maqsadda kombinat rahbariyati tashabbusi bilan yo'l xaritasi ishlab chiqilib, amaliy ishlarga kirishilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy sohaning energiya samaradorligini oshirish, energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirishning tezkor chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 4422 sonli qarorlariga asosan Shimoliy kon boshqarmasida ham chora-tadbirlar dasturi ishlab chiqilgan. Chora-tadbirlar dasturiga asosan 2023 yilda 36 million 300 ming kilovatt elektr energiyasi iste'moli iqtisod qilinishi ko'zda tutilgan bo'lib, shuning 4 million 200 ming kilovati tiklanuvchi energiya manbalari hisobiga to'g'ri keladi. Shimoliy kon boshqarmasi bo'linmalarida ham yoqilg'i energetika resurslarini iqtisod qilish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilganligini ta'kidlab o'tish joiz. Jumladan, Sharqiy konida manan eskirgan 21 sonli 35.6 kilovoltli kuchlanishli bosh pasaytirish podstansiya o'rniga yangi modernizatsiyalashtirilgan podstansiya qurilishi ishlari yakunlandi. EKG tipidagi ekskavatorlarni GD generator dvigatel tizimidan tranzistorli o'zgartirgich tizimiga, dvigatelli tizimga modernizatsiya qilish ishlari amalga oshirildi. Shuningdek, Dagestan konida ham ekskavatorlarda yuqorida aytib o'tganim kabi modernizatsiya qilish ishlari amalga oshirildi. Undan tashqari, Shimoliy kon boshqarmasi JDC ishlab chiqarish maydonidagi joylashgan bo'linmalarni ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini to'laqonli ta'minlash maqsadida yoqilg'i energetika resurslar tannarxini kamaytirish tashkil qilish uchun yangi 2,5 kilometrli ichimlik suvi tarmog'i montaj qilinishga erishildi. Bundan tashqari 3-chi gidrometallurgiya zavodi texnologik jarayonlarni doimiy texnik suv bilan ta'minlash maqsadida tuzsizlantirish majmuasida yangi nasos stansiyasi qurib ishga tushirildi va buning natijasida 150 kub soatga teng bo'lgan miqdordagi suv, texnik suv resurslarini hajmi oshirilishiga erishildi. Tumanda ijtimoiy sohalar, xususan maktabgacha va maktab ta'limi sohasiga qaratilayotgan e'tibor va rag'bat ijobiy samarasini beryapti. Bilamizki, maktabgacha ta'lim bola hayotidagi muhim davr sanaladi. Shu vaqtda yigit-qizlar olamni, hayotni tushunadi. Uchquduqda bundan 5-6 yillar oldin maktabgacha ta'lim muassasalariga bo'lgan talab juda yuqori edi. Shaharda maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni bor yo'g'i 7 ta bo'lgan bo'lsa, bugun ular soni 35 taga yetdi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarning yangilanishi, tarmoqlarning kengayishi, maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi moddiy texnika bazasini mustahkamlanishi bu sohaga berilayotgan yuksak e'tibordan dalolatdir. Uchquduq tumanida 15 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, 2 ta davlat xususiy sherikchilik asosidagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari, 18 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridir. 2017 yillarda 3-7 yoshli bolalar 2822 nafar bo'lib 64% qamrov ko'rsatkichiga erishilgan. Hozirga kelib esa hududda 3-7 yoshli bolalar 3658 nafarni tashkil etib, qamrov olish ko'rsatkichi 93.2%ga erishildi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ilk qadam davlat o'quv dasturi doirasida ta'lim tarbiya olib borilmoqda. Tumanimizda
ko'p millatli xalqlar yashayotganligi sababli maktabgacha ta'lim tashkilotlarida o'zbek, qozoq, rus tillarida ta'lim jarayonlari olib borilmoqda. Ushbu maskanda tarbiya olgan bolalar jonajon maktabga borgach, o'zlashtirgan bilimlarini fanlar orqali yanada mustahkamlaydilar. Bu uchun tumanda yetarlicha imkoniyatlar mavjud. Misol uchun 2017-yilgacha maktab o'quvchilari soni bor yo'g'i 5989 nafarni tashkil etardi. Bugun bu ko'rsatkich 8046 nafarga yetdi. Umumiy o'rta ta'lim maktablarining moddiy texnik bazasi yaxshilanib, bino va inshootlar ko'rkam qiyofa kasb etdi. 19 ta umumta alın maktabları, bir de Barkamal Bolalar Maktabı faaliyet gösterip gelmekte. Bunlarda 820 nafardan ortak okuyucularımız, 8100 nafardan ortak okuyucularımızla talim terbiye verip gelmektedir. Uçkuduk Tuman Halk Talim Tizmi'ye karşı barca talim masalarımızda, Obot Kışlık Davlat Dasturu Asos'ta, İnvestisyon Dasturu Asos'larda barca maktablarımızda kuruluş, tamirlash işleri olup oruldu. Bir gün misal kılvayta digen misal, Gökayaz Oğul Fukarlar yığıldı, Joylaşken, 14-cü sonlu maktabımız to'liq qurilish ta'mirlashlari olib borilib, yangi zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi. 1% oliy toifali o'qituvchilarimiz faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu ko'rsatkichlarimiz qariyb 24% ni tashkil etmoqda. Olis sho'l hududdagi maktablarimizni pedagog xodimlar bilan ta'minlash maqsadida 32 nafar xodimlarni yangidan ishga qabul qilib, bu ham bo'lsa ta'limga bugun e'tibor. Oliy ta'lim kirish ko'rsatkichlarimiz 74% ni tashkil etganligini ko'rsatmoq. Bu ham bo'lsa bizga bugungi kunda berilayotgan o'quvchilarimizga, o'qituvchilarimizga qolaversa ta'limga berilayotgan islohotlar samarasi deb bilaman. Hududdagi 9-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida darslar qozoq tilida olib boriladi. Maktabda dars mashg'ulotlari bilan birgalikda musiqa to'garagi ham tashkil etilgan. E'tiborlisi maktab o'quvchilarining ko'pchiligi xalqaro tanlovlar g'olibidir. Muallim maktabning yuragi, maktabning nishoni. Muallim sirtdagi ko'zga, sirtqi ko'zga qarapayim ko'ringanmen tarixdagi ulu tulg'aning biri. Ол өз білімділігімен, жүріс-тұрысымен, тіпті мінезімен, киім-киінісіменен оқушыға әсері мол деп ойлаймын. Мектептен білімді мұғалім болса, шәкірттер білімді деп ойлаймын. Яғни, осы жолда мен өз еңбек жолымды айта кетсем деймін. Яғни, мен 2005 жылдан бастап қазақ тілінде білім беретін 9-шы санды мектепте орыс тілінен және әдебиетінен білім беріп келемін. Өз кәсібімді мақтан тұтамын. 2015 жылдан бастап пән олимпиадасында мен жетістіктерге жете бастадым. Осы жылғы пән олимпиадасында бірінші бізге қуаныш сыйлаған оқушым Абдураева Асиля. 2015 жылы пән аралық олимпиададан аудандық және облыстық пән олимпиадасынан бірінші орынмен оралып мектебімізді қуанышқа бөледі. Яғни, осы оқушымның ізін жалғастырған шәкіртім, мақтан тұтып айтатын менің оқушым Махмутова Балерке Маратқызы. Махмутова Балерке білімдер белдесуінен 2016 жылдан 18-19 оқу жылдарында текке бірінші орынменен ауданда, облыста бірінші орынменен оралып келді. Республикалық пән олимпиадасында Дүйсебаева Балаусам екінші орынды иелеп, ол оқушым Науайы педагогикалық институтына жолдама алды. Яғни мен бұл шәкірттерімен сондай қуанамын, мақтан тұтамын. Мектебімізде де келесі жеткіншектерге өз іздерін қалдырып кетті деп ойлаймын. Алдағы мақсатым, мен өзімнің шәкірттеріме саналы да сапалы білім беремін. Елімізде болып жатқан үлкен өзгерістер, осы жылдың сәуір айына жоспарланған референдумның өткізілуі, яғни жаңа Өзбекстанның өркендеу жолын айғақтап тұрғандай. Әрине мен педагог ретінде айтарым, жаңарған ата заңымыз халық игілігіне қызмет етуіне мен кәміл сенімдімін. Әрбір Өзбекстан азаматы бұл тарихи оқиғаға өз үлесін қосуда міндетті деп ойлаймын. 10-чы умуми орта талым мактабы оқучыларыны кәсіп өнелтіріш борасыда намуна бола олады. Бұ ерді рассомлик, тікеучілік, бисер ва мұнчоқтан бұйымлар ясаш ва сартырышлик кәбі ұлнап төгеректері фаолеті елге қойылген. Bugungi kun siyosatning eng dolzarb masalalaridan biri bu ta'lim sohasining tubdan isloh qilishdan iborat. Maktablarning moddiy texnik bazasi boyitib borilmoqda. Shu jumladan olis chekka hudud bo'lishimizga qaramay, aynan bizning maktabimizni oladigan bo'lsak, 2-3 yil oldin keladigan insonlar bugungi ta'lim maskanimizni tanimay qoladigan darajada o'zgarib borayotganini ko'rib hayron qoladi.
5 yıl oldunki maktab 536 öğrenge mülcelengen bölse de 1000 nafar okulcu sıkılıp talim oladigan. Yani 2,5 koeffisientte okuyduğun bölse. Bugünkü günde bana şunu da ikatta özgârışlar. Yani zamanavi maktab investisiya dasturu asosida bizge 360 öğrenli bino kurup topşırıldı. Bu yerda ta'lim olayotgan o'quvchilarning har tomonlama sifatli ta'lim olishlari uchun barcha shart-sharoitlar jahon standartlaridan kam bo'lmagan holda yaratib berilmoqdaki, biz pedagoglar, ota-onalar, o'quvchilar uchun bu mislsiz darajada xursandchilik, shukronalik hissini baxsh etadi. Maktabimizda milliy va xalqaro sertifikatga ega bo'lgan 6 nafar ustozimiz bugun yurtboshimiz va'da berganlaridek 1000 dollar maosh olyapti. Bu biz pedagoglar uchun juda katta motivatsiya. Bugungi yoshlar zamonaviy ilg'or fikrlaydigan, qat'iyatli, aniq maqsad, mustaqil qaror qabul qiladigan muammolarga kreativ yondashib hal eta oladigan shaxslar bo'lishi lozim. Yangi tahrirdagi konstitutsiyaga kiritilayotgan yangiliklarda ham aynan shu masalalarni hal etish ko'zda tutilgan. O'qituvchi maqomi yuksaldi. Ularning mehnati moddiy va ma'naviy rag'batlantirildi. Jamiyatda nufuzi oshdi. Yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevning o'qituvchi mehnatiga bo'lgan hurmati konstitutsiyada o'z aksini topdi. Shunday ekan, hurmatli yurtdoshlar, aziz hamkasblar, kelajagimiz va ta'lim sifatini keskin o'zgartirishiga asos bo'ladigan konstitutsiyaviy islohotlarni qo'llab-quvvatlaylik. Dunyoda salomatlikdan qimmatroq ne'mat bo'lmasa kerak. Zero tanimiz sog', ruhimiz tetik ekan, ezgu amallar bardavom bo'ladi. Tumanda aholi salomatligini asrash, onalik va bolalikni muhofaza qilish bir so'z bilan aytganda, tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun tamoyil asosida muayyan ishlar bajarilmoqda. Ayniqsa, tuman tibbiyot birlashmasi o'zining muhtasham binosiga ega bo'lgach, tibbiy xizmat sifati yanada yaxshilandi. Rivojlanayotgan yangi O'zbekistonimizda bo'layotgan islohotlar Uchquduq tuman tibbiyot birlashmamizda ham yaqqon namoyon bo'lmoqda. Ilgarilari ta'mir talab, qulayliklarga ega bo'lmagan, kam sonli tibbiyot xodimlariga ega bo'lgan binoda xizmat ko'rsatgan bo'lsak, hozirgi kunda asbob-anjomlarga ega bo'lgan aholiga qulay sharoitlar yaratilgan statsionarga ega bo'ldik. Undan tashqari 240 qatlovga ega ko'p tarmoqli poliklinikamiz aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Bundan tashqari aholimizni og'irni yengil qilish, uzoqni yaqin qilish maqsadida yo'lchilar qo'rg'onida oilaviy poliklinikalar tashkil etib faoliyat boshladi. Ovullarimizda bo'lgan 7 oila shifokorlik punktlari aholimizga tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Yilligi 2 marta mana shu shifoxonaga ichki kasalliklar bo'limiga davolanib chiqaman. Bronxial astma kasal bilan og'riganman. Shu yerga har safar kelganimga shifo topib ketaman. Rahmat mana bu shifokorlarimizga. Hukumatimiz tomonidan barcha mana shu yerga ishlatiladigan dori-darmonlar hammasi bepul. Biron narsa cho'ntagimdan xarajat qilganim yo'q, hammasini o'zlari qilishyapti. Xushmuomala, xushfe'l. Birinchi marta emas, nafaqat bular, mana boshqa bemorlar ham ta'sirlashi mumkin. Bu yerga hamma shifokorlarimiz ilm qo'llar dard ko'rmasin. Qilayotgan mehnatlari, limonni insonga ko'rsatgan e'tiborlari uchun mingdan ming rahmat deymiz biz. Uchquduq tabiati injiq, qishda qahraton sovuq, yozda esa issiq va qum bo'ronlari, shamollar bilan kuzatiladi. Bu insonlar o'rtasida ko'z kasalliklarining ortishiga sabab bo'lishi ham sir emas. Shu maqsadda tuman markazida ko'z kasalliklarining oldini olish va davolash maqsadida xususiy klinika tashkil etildi. Bu yerda har qanday ko'z kasalligiga tezda tashxis qo'yish va davolash uchun yetarlicha sharoitlar yaratilgan. Bilamizki, Uchquduq sharoitida ko'p chang bo'ladi, shamol bo'ladi, quyoshli, quruq havo bo'lgani uchun ko'z kasalliklari juda ham ko'p rivojlangan. Shu masala birinchi o'ringa chiqqani uchun biza o'zimiz bemorlarimiz 300 km, 350 km uzoqqa yurib, borib kelishiga bir kun ketishini inobatga olib, shu narsalarni tashkillashtirgandik. Mana shu klinikamiz zamonaviy apparatlar bilan jihozlangan. Bu apparatlarimiz hammasi Janubiy Koreyadan olib kelingan bo'lib, aniq tashxis qo'yishiga yordam beradi. O'zining ko'p millatli aholisi, sanoat yo'nalishidagi ulkan salohiyati bilan boshqa tumanlardan ajralib turuvchi Uchquduq tumani bugun butunlay yangilanmoqda. Bu esa shu zaminni vatan tutib, jamiyat hayotining turli sohalarida mehnat qilayotgan Uchquduqlik yurtdoshlarimizga ulkan iftixor bag'ishlaydi. Bugungi kunda O'zbekiston mamlakati O'rta Osiyodagi xalqlar bilan
dostluk karım katnasına öte bir ülken yol koygan. Bu sonun içindeki biri Kazakistan Respublikası. Kazakistan Respublikası menin jaksı karım katnasında Özbekistan ve Kazakistan tarihi, dini, jalpı birbirine degen dostluğu, medeniyeti birbirinden oksas keledi. Sonduktan Özbekistan'dagı jasap jatkan Kazak halkı sonun medeniyeti kazir bizde köpten köp damıgan. Ayta kететin bolsak Özbekistan'da jasap jatkan Kazaklardın barlığı da biz Özbekistan Respublikası'nın prezidentine rızaçılığımızı bildiremiz. Sebebi bizim kazirge özümüzden keyingi urpaqtı bizim tärbiyeleyip jatkan baldarımızda Kazak mektepterini aşıp Kazak mektepteri de bilim berip edebi kitaptar okuluklardın barlığı Kazak tilinde jarayalanıp jatıptı. Müne osının saldarından biz kazirge uaqtta öz dinimizde, öz tilimizde saktap kalgamız. Kazirge uaqtları medeniyetimiz, birbirimizge degen edebiyetimiz, birbirimizge degen densaulık saktau boyunşağı barlığı da osu iki elin arasında osu katnastarın barlığı bar. Sonduktan bul üçün biz ülken kuanştamız. Kazirge tañdağı bolıp jatkan sayasattarga Özbekistan men Kazakistan birgelikte aralasıp jatır. Kazirge uaqtta menin sol jaqta özümün jaqın juuqtarım, ağayındarım jasap jatır Kazakistan'da. Men jii barıp turamın. Себеби олардагы саясат мен биздин саясатыбыз бири-бирине уксас келет. Сондуктан менин жана бир марта айтпакчы, биздин Өзбекстан мен Казакстандын динибиз бир, тилибиз бир, бири-бирибизге баур, туус халыктарбыз. Мен Өзбекстанда жасаганыма өтө кубанычтымын. Алдагы убакта да Өзбекстан үчүн канча кызметти иштөөгө мен даярмын. Ондан кала берди, эртең осы жылдын 30-чы апрелинде өтөтүн референдумга өзімнен кейінгі жақын жуықтарымды, жора жолдастарымды, туыс бауырларымды барлығын со референдумға дауыс беруге шақырып қаламын. Юқорда айтылғанындай, көп миллетті ахолының аксарияты қазақ миллетіге мансуб. Уларның өзге хас мәдениеті, ұрф-әдәт ва маросымлары бар. Hozir biz Qizilqum madaniyat saroyi xodimlari tomonidan sahnalashtirilgan, endigina atay chechak qilayotgan bolaning tushov kesti marosimiga guvoh bo'layapmiz. Balapanım kazgaz, butağanım baykar, kadamımdı bas. Argı jağı yegilen gergi jağı, jağasında jay kalgan jamırağı. Üklüm ay jingi şay saldım sövlem, bir sen oylar. Üklüm ay jingi şay saldım sövlem, bir sen yazdım kalamala jürek sır qozgatıp mänge salıp öklim ay jingi şay sağındım sövle ber sen oylay öklim ay jingi şay sağındım sövle ber sen oylay öklim ay jingi şay sağındım sövle ber sen oylay öklim ay Bugün respublikamızda bo'layotgan siyosiy jarayon, ya'ni referendumga tayyorgarlik ko'rilayotgan bir vaqtda uchquduqlarning shaxti baland. Ularning ertangi kunga bo'lgan ishonchi mustahkam. Demak, ulkan karvon yo'lga chiqdi. Uning borar yeri nurli bo'lsin. Faxriddin Ubaydullayev, Mirkamol Umirov, Nag'met Ajibekov uchquduq tumanidan maxsus tayyorlandi.